Kreml prezident Putin o'zining tanqidchisi Aleksey Navalniy zaharlagani haqidagi ayblovlarni asossiz deya rad etdi. Putinning matbuot kotibi Dmitriy Peskovga ko'ra, iddaolarni jiddiy qabul qilib bo'lmaydi. Putin Navalniyni zaharlashga buyruq bergani haqidagi da'volar Kreml so'zchisining aytishicha quruq shov-shuvdan bo'lak hech narsa emas. Peskovning so'zlariga ko'ra, rossiyalik va germaniyalik shifokorlarning tashxislari to'g'ri keladi, ammo xulosalari farqli. Biz nima uchun germaniyalik hamkasblarimiz bu kabi xulosaga shoshilganliklarini tushunmayapmiz. Zaharli moddaning nimaligi hali aniqlanganicha yo'q, deb aytgan Putinning so'zchisi. Germaniya kansleri Angela Merkel Rossiya hukumatini Navalniyning zaharlanganini tekshirishga chaqirgan. Britaniya esa hodisa yuzasidan har tomonlama va shaffof tergov o'tkazilishi kerakligini aytmoqda. Ammo Kreml bu kabi tergov o'tkazishga zarurat yo'q degan. Dushanba kuni Navalniyni davolayotgan germaniyalik shifokorlar uning aftidan zaharlanganini aytishgandi. Aleksey Navalniy o'tgan payshanba Tomskdan Moskvaga uchib borayotgan payti hushidan ketgan. Uning tarafdorlari Tomsk aeroportida Navalniyning choyiga zahar qo'shib berilgan deya gumon qilishmoqda. 44 yoshli Navalniy Rossiya hokimiyatining yuqori doiralaridagi korrupsiyani fosh etishi bilan nom qozongan. U Putinning yagona Rossiya partiyasini tovlamachilar va o'g'rilar partiyasi deb atagandi. Navalniyning tanqidlaridan Putinga yaqin milliarderlar, jumladan asli o'zbekistonlik Alisher Usmonov ham chetda qolmagan. 2017 yil martda korrupsiyaga qarshi kurash jamg'armasi bosh vazir Dmitriy Medvedevning Rublyovkadagi uyi Alisher Usmonovning sovg'asi ekanini aytib, milliarderni pora berishda ayblagandi. Bunga javoban Usmonov Navalniyni tuhmat qilishda ayblab, sudga bergan. Olmon shifokorlariga ko'ra, rossiyalik muxolifatchi sobiq Sovet ittifoqida harbiy maqsadlar uchun ishlab chiqarilgan Novichok turkumidagi modda bilan zaharlangan bo'lishi mumkin. Markaziy nerv sistemasini falaj qiladigan Novichok Sovet davrida O'zbekiston g'arbidagi kimyoviy qurollar laboratoriyasida ishlab chiqarilgan. Orol dengizining janubi-g'arbidagi Vozrojdeniye orolida joylashgan maxfiy laboratoriya 1990 yillar oxirida amerikalik ekspertlar ko'magida zararsizlantirilgandi. 2018 yilda Britaniya hukumati rossiyalik sobiq josus Sergey Skripal va qizi ayni shu modda bilan zaharlanganini aytgan. Ammo Kreml Skripal va boshqa tanqidchilarning zaharlanishi yoki o'ldirilishiga aloqadorligini inkor qiladi. Prezident Putin Rossiyaning eng mashhur muxolifatchisi va o'zining ashaddiy tanqidchisi bo'lgan Aleksey Navalniy nomini tilga olishdan bosh tortib keladi.